Assalomu alaykum, yurtdoshlar, hamma sog' omonmi? Bir joylarga keldim. Bu manzarani sizlarga ko'rsatmasam bo'lmaydi. Sharoitlarni, qishloq sharoitini qarangizlar, qanday chiroyli manzara. Mana azizlar, qishloq maktabini qanday chiroyli, akkuratniy, hamma yer sement. Mana azizlar, shunday chiroyli maktab, akkuratniy, top-toza. Alloh rozi bo'lsin mehnat qilganlar. Bulung'ur tumani Loyqa qishlog'i ekan. Shuncha yil Bulung'urda katta bo'lsam ham bunday joylarni bilmas ekanman. Chiroyli joylar ekan.